Muvaffaqiyatga erishishga ko'proq nimaga e'tibor berish kerak ustoz? Omadli inson bo'lish uchun demoqchiman. Xatti-harakatga. Ya'ni nima qilishim kerak muvaffaqiyatli bo'lishim uchun? Qanday xatti-harakatlar bajarishim kerak? Ko'pchilik ya'ni muvaffaqiyat so'zini, omadli so'zini hamma har xil tushunadi. Kimdir o'ylaydiki, omad bu qandaydir noyob narsa va faqat tanlangan insonlarga beriladi deb o'ylaydi. Kimdir o'ylaydiki, kimnidir biznes yurishib ketdi, ish yurishib ketdi, demak u omadli ekanda deb. Yo'q. Omad bu harakatga bog'liq. Ya'ni qanchalik siz o'zingizni dasturlaringizni o'zgartirib, harakat qilib İshonch bilan maqsadingizga qarab intilsangiz, bir marta qoqilasiz, ikki marta qoqilasiz, uch marta qoqilasiz, borib g'olib bo'lasiz. Men hech qaysi milliarderni, ya'ni millioner milliarderni, ya'ni omadli deb atalgan insonlarni qoqilmaganini eshitmaganman. Hammasi yiqilib, qoqilib, turtilib oyoqqa turadi. Shuning uchun maslahatim hech qanday bu hayotiy imtihonlardan qo'rqmasdan maqsadga qarab harakat qiling. Agarda turli xil qo'rquvlar bo'lsa, ishonchsizlik bo'lsa, dangasalik bo'lsa, unda ong osti dasturingizda qandaydir to'siqlar bor. Mana shu to'siqlarni yechish kerak. Buning uchun juda ham ko'p treninglar bor. Buning uchun tabiblar bor, ong osti dasturi bilan ishlaydigan mutaxassislar bor. Ularga qatnab, o'z ustingizdan ishlang. Masalan, men ham doimiy ravishda o'z ustimdan ishlayman. Meni ham kimlardir ko'rsa, omadli inson deb o'ylaydi. Lekin bu omad osmondan tushmaydi. Omad uchun harakat qilish kerak. Ham ong osti dasturini o'zgartirish kerak, ham ichimizni o'zgartirishimiz kerak va ham harakat qilishimiz kerak.